Nima gap? Tinchlik, xursandsan? Eh, ha, bilasan. Pul topdingmi deyman. Joyga borib kelaylik, ana. Maza qilib kelamiz, o'tirib bir yeb ichishib. Bo'ldi, boramiz. To'xta, shuni Ismoilga telefon qilay. Ishdan shuni nima qilasan? Tez qo'y, tegma shunga. Jinnimisan, chaqiraylik. Boya men aytib qo'yganman. Ha, Kamron bilanman. Bo'pti. O'lmaydi, boraveradi. Bo'ldi, chaqiraman o'sha. Yaxshimisizlar? Jigarim, qayersan? Qanday? Mazza yaxshimi? Yaxshimisizlar? Charchamayapsizlar? Nima gap, Kamron? Yaxshimi? Nima gap, chaqiribsan? Tinchlikmi? Og'ayni, o'tgan kun borgan restoranga borib o'tiramiz deb aytgandik. Borasanmi biz bilan? Hozir pulim yo'q edi yonimda agar. Ham deganda ovqat yegandim. O'zinglar borib kelinglar maylimi? Agar sizlarda bo'lsa to'lab turinglar. Ya, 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 o'rtoq, bizda pul yo'q lekin. To'g'risi, biza Shohrux bilan ham ish ko'rishga ketamiz. Pul yo'q bizda. Ish ko'rishga ketamizda, o'shanga bir ishlamoqchi bo'lsangiz, sani ham olib ketmoqchi. O'zi ovqatlanib anaqa o'tirmaydi. Bizda ham pul yo'q, to'g'risi. Kamron, bu nima? Ertaga ertaga meni ham pulim bo'lmaganda mana shunaqa mendan ham kechib ketarkansan deb. Soxta. Ismoil, to'xta og'ay. Yur, ovqatlanib kelamiz. Yaxshi so'zlik yuraklardan olinar. Mening do'stim, mening do'stim.